Bizni qishloqdagi Qulmurod akani tanimaydigan odam o'zi yo'q. U nafaqat o'zini, balki mashinasini ham yaxshi ko'radi. Oy bo'zarib botganda, Zuhro yulduz miltirar xira. Assalomu alaykum, Hofiz. Ya, assalomu alaykum, Qulmurod aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qalaysiz? Rahmat. Damasmi? Ye? Qaysi birini Damas? Yo, Hofiz, Hofiz, Hofiz. Ha? Mashina Damasmi deyman. Ha, cho'chib ha, boshina Damas. Ha, Xudoga shukur, to'yni pullariga olganmiz-da. Ay, yashang, yashang. Peshona teri, peshona teri. Biz bilasiz, biz endi faqat jonli aytamiz. Fonogrammani tog'amni tog'asi ham aytmagan. Hamma. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Sizlar sulovalar shunaqa. Rahmat, Mashhur Hofiz. Rahmat. Ha, bu qayerga endi Bahayir? Ha. Surxondaryoga ketyapman. Bo'lgan kunga. Ya. Teparoq. Teparoq bazmgami? Ya. Teparoq. Kattakonni to'yigami? Ya. Ha, qayerga unda, nimaga unda? Xullas, Surxondaryoda Hamroh savdo markazi sho'rti filiali bor. Shunga tadbirga chaqirdi. Katta bayram boshlabdi. Suru. Mijozlar 21 avgust kuni do'konga tashrif buyursa, barcha turdagi mebellarda 0012, barcha turdagi maishiy texnikalarda 009, telefon, noutbuk va printerlarda esa 006 aksiyalarda xarid qilishi mumkin va bundan tashqari 4 million so'm va undan yuqori xaridlarni amalga oshirgan mijozlarimiz baraban orqali kafolatlangan va qimmatbaho sovg'alarni ham yutib olishlari mumkin. Yana bir gap: 22 avgustdan 31 avgustgacha 3 million so'm va undan yuqori xaridlarni amalga oshirgan mijozlarimiz baraban orqali kafolatlangan va qimmatbaho sovg'alarni ham yutib olishi mumkin. Tug'ilgan kun kuni ham bayram, tug'ilgan kunda ertasidan oy oxirigacha ham bayram, Qulmurod aka. Shuning uchun kelmasangiz Bo'lmaydi deb men chaqirishgan. O'shanga mashinalarni bir chiroyli qilib, мойка qilib, состав bilan ketyapmiz. Yashang, yashang, Hofiz. Hozir bolalarga aytamiz, chiroyli qilib мойка qilib berishadi. Ha, bizda ham joy bormi? Yo'q.